Iya. Qirg'izistonlik yangi strimer qiz, как раз bir obunachim "Mayor, shu muzikani videongizga qo'yib bering" deganda, bilasizlar, jigarlar, men счёт ga qaramayman, kayfiyat uchun o'ynayman. Счёт ga tupurib qo'yganman. Iya? Onangni. Qani? Onangni bolasi, bu yoqqa chiqing. Xudodan qo'rqmaysanmi? Makka, yo'y. Домой. Seni ko'rdim gulbog'da. Iya? Wow! Mana qachon? Voy voy. Домой. Rahmat, shotqi. Na. Qani? Turmang bir yerda, ey, sakraydi bu. Yonimda.